Wait in town and tell the people. Assalom aleykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari e'tiboringiz markazida. Janglar olamidagi eng so'nggi yangiliklar bilan SportPlus kanali. Qadrli do'stlar, bugungi yangiliklarimizni boshlashdan oldin, agar siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. SportPlus oilasi a'zosiga aylangan har bir kishi biz uchun juda ham muhim. Bundan tashqari, mana shu videomiz tarqalishi, mehnatlarimiz besamar ketmasligi uchun pastga tushib, bir dona like bosib qo'ygan bo'lsangiz, bugungi yangiliklarni boshladik. Fire. Bugungi kunda UFC reytingida 2-chi o'rinda turuvchi va titulga da'vogar jangchilardan biri Justin Gaethje ESPN MMA jurnalisti Brett Okamoto bilan bo'lib o'tgan suhbatda Dustin Poirier bilan jang qilmoqchi ekanligini, agar UFC 3-chi bor Dustin Poirier va Conor McGregor jangini tashkillashtirsa, UFC'dan ketmoqchi ekanligini ma'lum qildi. Justin Gaethje'ning gaplari: "Hozirgi paytda yengil vaznda katta imkoniyatlar bor. Men yana titul uchun jang qilmoqchiman. Murabbiyim buni biladi va uning ham maqsadi xuddi meniki kabi." Bundan tashqari, Justin Gaethje UFC Conorga ko'plab imkoniyatlar berishini, Conor esa bu imkoniyatlardan foydalana olmasligini, agar Conorga keyingi safar titul jang berilsa, UFC'dan ketishga tayyor ekanligini ma'lum qildi. Gaethje'ning gaplari: "Agar UFC rahbari Conorga Poirierga qarshi 3-chi jangni beradigan bo'lsa, bu haqiqiy ahmoqlik bo'ladi. Unga doim o'zgacha munosabatda bo'lishadi, lekin u o'z imkoniyatlaridan foydalana olmaydi. Dustinga qarshi jang ham g'alaba uchun edi, ammo Poirier hammasini barbod qildi. Hozir Conor chempionlikka loyiq emas. Agar unga yana bir bor chempionlik jangi beriladigan bo'lsa, men UFC'da boshqa jang qilmayman. Conor Dustin Poirier bilan jang qilishga loyiq emas. Habib hali ham iste'foda ekan. Poirier yengil vaznda eng zo'ri deb aytib o'tdi sobiq vaqtinchalik UFC chempioni Justin Gaethje. Do'stlar, siz Justin Gaethje'ning gaplariga qanchalik qo'shilasiz? Haqiqatan ham Habib Nurmagomedovni iste'foda deb aytadigan bo'lsak, yengil vaznda eng kuchli jangchi Justin Gaethje aytganidek Dustin Poirier'mi? Mana shu narsa haqidagi fikrlaringizni albatta pastda kommentariyada yozib qoldiring. Barcha fikrlarni o'qib chiqaman. UFC 257 turnirida jang qilgan hamyurtimiz Махмуд Муродов UFC'da 3-chi g'alabasidan keyin yana jiddiy mashg'ulotlarni boshlab yubordi va mashg'ulotlardan qisqa parchani barcha bilan ulashdi. Marhamat, o'zingiz tomosha qiling. Hamyurtimiz Махмуд Муродовга chin dildan omad tilab qolaman. O'ylaymanki, UFC'da o'rta vaznda chempionlikni qo'lga kiritish hamyurtimiz Махмуд Муродовга nasib qiladi. Do'stlar, sizda ham Махмуд Муродов haqidagi qanaqadir fikrlar bo'lsa, albatta pastda kommentariyada yozib qoldiring. UFC tashkilotining prezidenti Dana White TMZ Sport nashriga bergan intervyusida bu promotionning hamma vaqtdagi eng kuchli jangchisi kim ekanligini ma'lum qildi va uning so'zlari barchani hayratga soldi. Marhamat, intervyuni o'zingiz eshitib ko'ring. UFC da hamma vaqtning eng kuchli jangchisi kim? John Jones. Who is the best UFC? Ayni paytda hozirda UFC dagi eng kuchli jangchi kim? Qaysi ayol yoki erkak jangchini mening promotionimda eng yaxshisi deb ayta olasan? Habib. Habib. Who are you most excited? 2021 yilda qaysi jangchining karyerasi eng yaxshi bo'ladi deb o'ylaysan? Hamza Chimaev. Do'stlar, o'zingiz eshitdingiz, Dana White hamma vaqtning eng kuchli jangchisi deb Jon Jonesni ta'kidladi. Ayni vaqtdagi eng kuchli jangchini esa Habib Nurmagomedov deb aytib o'tdi. Dana White'ning gaplariga qanchalik qo'shilasiz? Haqiqatan ham hamma vaqtning eng kuchli jangchisi Jon Jonesmi yoki bo'lmasa Habib Nurmagomedov? Mana shu narsa haqidagi fikrlaringizni albatta pastda kommentariyada yozib qoldiring. Barcha fikrlarni o'qib chiqaman.
UFC da yengil vazn toifasi chempioni Habib Nurmagomedov UFC 257 turnirdan oldin jiyani Umar Nurmagomedovning jangi sababli Abu Dabiga tashrif buyurgan edi. Habib u yerda Liverpool futbol klubining himoyachisi Virgil van Dijk bilan uchrashgan ekan. Bu haqda Habib Instagram sahifasida xabar berdi. Virgil van Dijk ayni paytda tizzasidan olingan jarohat tufayli o'z jamoasi safida to'p sura olmayapti. Habib o'zining Instagram sahifasida Virgil van Dijk'ga sabrli bo'lishini tiladi va quyidagi postni Instagram sahifasida joylab qoldirdi. Virgil van Dijk bilan uchrashganim ajoyib bo'lgandi. Tez orada tuzalib, jarohatlardan xoli bo'lishingni tilayman. Jarohat nima ekanligini men bilaman. Sabrli bo'l deb yozib qoldirdi Habib Nurmagomedov. Mana do'stlar, bugungi roligimiz ham o'z yakuniga yetdi. Videoni oxirigacha ko'rganlarning barchasiga kattakon rahmat. Video yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike bosib qo'ying. Keyingi roliklarimizda SportPlus kanalda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'ling.